Shuningdek, do'sti to'g'risida maqtov so'zlarini eshitishni yoqtiradigan odamlarni huzurida deyiladi, do'stini maqtasin. Yomon ko'rganlarni aldamas. Janjal chiqadi, ko'ngilsizlik bo'ladi. Ya, yaxshi, to'g'ri, mana shu kishini yaxshi ko'raman desa, maqtab qo'ysin do'stini. Shuningdek, kezi kelganda, imkoni bo'lganda do'sti, uning oilasi, bola-chaqasi, qavmi qarindoshlarida ko'rgan yaxshiliklarini boshqalarga gapirib tursin. Yoki birov do'stini g'iybat qilyapsa, yomonlayapsa, orqasidan ig'vo gaplarni tarqatayotgan bo'lsa, jim turmasdan, "Yo'q, seni gaping noto'g'ri. U odamni men yaxshi bilaman. Sen g'iybat qilyapsan, sen bo'xton qilyapsan. U odam sen aytganingdek emas. Bundoq" deb do'stini himoyasini qilsin. Bu ham do'stni til bilan ado etiladigan haqlaridan bir haq hisoblanadi.